بسم الله الرحمن الرحيم. Bugun Bahrayn davlati haqida. Bahrayn desa hozir biz kichkinagina bir orolcha davlatchani tushunamiz. Aslida esa qadimda Bahrayn deganda Arab yarim orolini sharqiy mintaqasi Iron bilan chegaradosh davlatlarining hammasi Bahrayn deyilgan. Ya'ni Kuveyt, Saudiya Arabiston diyorini sharqiy qismi va o'sha hozirgi kichkina Bahrayn davlatchasi, Qatar davlati, Birlashgan Arab Amirliklarining bir qismi. Xullas shu Saudiya yarim orolimdek xaritadan qarasangiz, sharqiy tomonida Iron bilan chegaradosh mintaqalar bor-ku, ya'ni dengiz bo'yi mintaqalar. Ana shu yerlar hammasi Bahrayn aslida. Endi kichkinagina bir davlatchaga nom berib qo'yildi-da. O'sha mintaqalar Hijriy 3-chi asrning nihoyalarida Qarmatiylar hukmi ostida qolib ketdi. Ular shiyalikni iddao qilib chiqqan zindiq munofiq toifalar. Hamma yoqda fasodga to'ldirdilar. Hatto Ka'badan Hajar al-Asvadni o'g'irlab ketdilar. Hojilarni o'ldirishardi, ijtimoiy hayotga ham juda yomonliklar qilishdi. Oxiri Saljuqiylar Bag'dodga kelgandan keyin va Bag'dodda shu Qarmatiylarga tirgay bo'lib turgan Boyhiylar hukmini 447 hijriy yilda nihoyasiga yetkazishgandan keyin bu yoqda Qarmatiylar ham zaiflasha boshladi. O'sha paytda Abdulloh ibn Ali al-Uyuniy degan Abdul Qays jamoatidan bir kishi chiqdi Bahrayn diyorlarida. U Qarmatiylarga urush qilib chiqdi va Saljuqiylardan yordam talab qildi. Garchi o'zi ham bir shiyalikka moyil bo'lsa-da bular, lekin bu Qarmatiylar Boyhiylarni yomon ko'rishgan, shuning uchun ham sunniy bo'lgan Saljuqiylardan yordam so'rashdi Qarmatiylarga qarshi. Saljuqiylar 4000 askar jo'natishdi Uyuniylarga. Boyhiylarga qarshi, ya'ni 467 yilda. Mana shu yordam bilan Uyuniylar Qarmatiylarni yo'q qilishga muvaffaq bo'ldilar va o'zlarining davlatlarini asos soldilar. Uyuniylar degan davlat Bahrayn diyorlarida tashkil topdi. Bu Uyun ularda o'sha qabilasining nomi yoki ularda o'sha qabilasining boshliqlarining nomi o'shanga nisbat berilgan. Shu 467 yildan boshlab 642 yilga qadar bu davlat Uyuniylar davlati davom etdi. Uyuniylardan keyin tabiiyki endi hamma davlat ham zaiflashadi. Banu Aqil davlati keldi. Banu Aqil qabila u ham shu Bahrayn mintaqalarini ishini qo'lga olishgan 651 yillarda 705 yillarga qadar qoldi ularni qo'lda Bahrayn davlatlari. 705 yildan keyin Oli Jarvon degan qabila keldi o'sha yerlarda imoratiga. Ular Malik ibn Amir shu Banu Aqil qabilasidan kelib chiqqan imorat bu ham. Bularda saltanat 821 yilga qadar davom etdi. Keyin yana boshqa bir qabila keldi. Oli Jabr qabilasi. Ular Sayf ibn Zomil Jabriy degan kishining boshchiligida bu qabilasini, ya'ni davlatini tikladilar. Ular avvalgi Bahrayn hokimlarini, Jarvon qabilasidan bo'lgan hokimlarni o'ldirdilar, Ibrohimni va o'zini o'rniga o'tirdi bu odam. Ya'ni yuqoridagi Sayf ibn Zomil shaharlarni adolat bilan boshqardi. Omonlik o'rnashtirdi va aholilar unga bo'ysundi. U o'lgandan keyin uning ukasi Ajvat ibn Zomil qoldi. Uning saltanati kengaydi. Ummon shaharlarini ham o'zining nufuzi ostiga qo'shdi. U o'lgandan keyin uning katta o'g'li Muqrin degani qoldi. Oli Jabr oilasi hammasi bular. U bir muddat hukm qilgandan keyin o'zining qolgan 4 aka-ukalari bilan kelishmay qoldi. Shundan keyin davlati bu Jabriylarni zaiflashib ketdi. Va birliklari ham tarqadi, haybatlari ham kamaydi. Natijada Portugallar mana shu mintaqalarga hukmronligini yoya boshladi. Shu Jabriylar hokimi Muqrin ibn Ajvatni 921 hijriy yilda qatl qilishdi Portugallar.
saltanatni uni ukasiga olib berishdi, Ali degan kishiga. U o'zlariga qo'g'irchoq qilib olmoqchi bo'lishdi-da, ya'ni. Lekin bir oydan oshiq davom etmadi uning saltanati. Undan keyin uning jiyanini olib kelishdi, Nosir ibn Muhammad degan. 3 yil hukmronlik qildi u. Undan keyin uning amakisini olib kelishdi, Qotan ibn Ali degan. 1 yil hukmronlik qildi. Undan keyin uning o'g'li keldi 925-yilda. Undan keyin uning amakisining o'g'li G'osib ibn Zomil keldi. 927-yilgacha davom etdi. Keyin Muqrin ibn Zomil ibn Husayn ibn Nosir al-Jabri keldi. U bilan portugallar o'rtasida bir marta urush bo'lib o'tdi. Ya'ni avvalgi urushdan keyingi urush endi bu yana. Lekin Ali Jabr aslida portugallar tomonidan boshqarilardi. Lekin agar qaysiki amir mana shu Muqrin ibn Zomilga o'xshagan portugallarga qarshi chiqsa, uni tezda yo'q qilishardi. Natijada portugallar mana shu amir unga qarshi chiqayotgani uchun urush boshlashdi. Manoma shahrini bombardimon qila boshladilar. O'sha poruxlar neft bilan portlaydigan bombalar ixtiro qilingan bo'lgan o'sha paytlarda ham Manoma shahrini o'qqa tuta boshladilar. Uni bir qismini yakson qildilar. O'sha paytlarda bu amiri Bahrayn diyorlarini, shu Ali Jabrdan chiqqan yuqoridagi amir haj farzini ado qilib yurgandi. Yurtiga qaytib kelsa urush bo'lib yotdi. Yurtiga kirdida portugallarga urusha boshladi. Natijada asir tushdi. O'ziga fidya to'layman desa-da, katta-katta pullar taklif qilsa-da, portugallar pul olishga rozi bo'lmadi va 928-yilda uni o'ldirishdi. Keyin Ali Jabr imoratini uning o'rniga G'osib ibn Hilol o'shanga topshirishdi, bu Ali Jabrni eng oxirgi hokimlaridan. Endi shu yerda bir narsaga e'tibor bering. Demak, hozirgi mana qarasangiz, hozir ham Kuvayt davlatida Bahrayn, Qatar, Dubay, Saudiya hozirgacha ana shu ularni qabila-qabila bo'lib bo'lib olgan ular. Ali Saud o'z bitta qabila u. Kuvayt amirlari ham o'z bitta qabiladan kelib chiqqan urug'lar ham. Qatar ham, Bahrayn ham, Ummon davlati ham, Saudiya ham hammasi shunaqa. Birlashgan Arab amirliklari deyman mana. O'shalar hammasi ana shunaqa oila bo'lib, qabila bo'lib kelib olishgan. Va qadimda mana shu mintaqalarga hokimlarni portugallar qo'ygan bo'lsa, hozir Amerika qo'yapti. Yoki Britaniya qo'yadi. Mana Iordaniyani qarasangiz, oilasi hukmronlik qilayotgan, o'zlarini ahli baytdanman deyishadi. Lekin mana shu Britaniyaga tobiy. Shunday bir qadam chiqaman desa, agar ular chizgan chizig'idan shunday inqilob qilib olib tashlashadi. Mana Faysol degani o'tgandi Ali Sauddan tarixda. Unutamiz hali. Endi uni ham albatta yomonliklari ko'p. Lekin shunday bir qarish ular chizig'idan chiqaman degandi, Isroilga qarshi urushaman deb qo'yibdi, shuni yo'q qilib yuborishdi. Qadimdan shunday bo'lgan ekanda, avval portugallar shunaqa qilib o'zlaridan qo'g'irchoq hokimlar olib kelib qo'yishgan bu yerga. Endi esa mana Amerika yoki biz diyorlarda Rossiya xuddi shu siyosatni bajaryapti. Shunday qilib 928-yildan keyin mana Ali Jabrni hukmronligi deyarli tugadi. Ali Jabr o'rtasida ixtilof voqe bo'lgandan keyin oilasini, ya'ni ular ba'zilari Basra valiyidan yordam so'radi. O'sha paytlarda Basrani valisi Roshid ibn Mag'omis degan kishi edi. Qatif shahriga ularni himoya qilishlikka keldi. Bu Roshid ibn Mag'omis ham Basrani hokimi, u ham aslida Banu Aqildan. Shuning uchun ham yordam beryapti-da endi. Ali Roshid, Ali Jabr ham shu Banu Aqilga yaqin endi baribir. U Banu Aqilni yuqorida o'tdik. Bir paytlar Bahraynga hukmronlik qilgandi 7-chi asrlarda. To o'sha Ali Jabr kelganiga qadar. O'sha Basra hokimi xullas Roshid ibn Mag'omis yordamga keldi, Qatif shahriga kirdi. Va unga o'zining ukasini voliy qildi, Muhammadni. Bahraynga, ya'ni Qatif shahriga. Lekin u ham portugallarga Hurmuz shahridagi ularni kattalariga jizya to'lab yurardi. Mana pul to'lab turgan portugallarga. Hozir mana Saud Ali Saud oilasiga Trump shunaqa qilib tahdid qildi-yu. Agar bizga yetarlicha pulni berib turmasanglar, bir kun ham turmaysizlar taxtda dedi. Xuddi shu siyosat bo'lgan qadimdan. Taxtda turmoqchi bo'lsang, bizga pul berib turasan degan portugallar. Ular Hurmuz shahridagi portugallar Ironda.
Yani o yıllargacha egallagan bo'lgan ular. 935-yilda keyin Roshid ibn Mag'omis Portugallardan Huvayza amiriga qarshi yordam oldi. Endi kofirdan yordam olyapti qarang, boshqa musulmon imoratlarga qarshi. Natijada Portugallar unga yordam berdi, uni quvvatlash uchun. Bu siyosat ham xuddi shunday yaqin tariximizda o'tdi. Saddam Husaynga qarshi Amerikani yetalib keldi hamma arab davlatlari. Kuvayt deysizmi, Saudiya deysizmi? Ha, xo'p, Saddam Husayn ham hech qanaqangi bir musulmon xalifadagi odam emas edi, albatta endi. U ham bir asl diktator deb inobatga olingan. Lekin har holda shu Isroilga, Amerikaga qul bo'lmaylik deb chiqqan odam edi u. O'sha uchun boshqa arab davlatlariga qarshi urush ochdi. Keyin Amerikani yetalib keldi ular. Qanday ham shunday bo'lgan ekan demoqchimiz. Mana Portugallar yetalib kelishyapti Huvayza mintaqasini Amerikaga qarshi. Portugallar unga jo'natayapti yordamni. Shundan ham aslida odamlar ko'zini ochmaydi-da. Agar bu amirlar shu Amerikaning o'yinchog'i bo'lmasa, nimaga Amerika ularga katta-katta askarlar jo'natib yordam beryapti? Nima zarar Amerikaga? Hamma biladi, mana Saudiya, Kuvayt davlatlarini himoya qilish uchun Amerika katta-katta qurol-yarog' va askarlar jo'natib turgan, jo'natayapti ham haligacha. Bazalari bor qarasangiz. Nima kerak Amerikaga buncha tashvish? Demak, shuni qo'g'irchoq davlati degani, o'shani hukmiga bo'ysunadi. Lekin portugallar yordam kelganligiga qaramay, bu portugallarning kattasi bilan yuqoridagi amir kelishmay qoldi. Roshid ibn Mag'omis. Va o'sha portugallarning kattasini o'ldirdi. Portugallarning kattasi debdi-ki, portugallarning kattasi Basrani ba'zi qishloq shaharlarini yakson qilib qaytib ketdi. Ya'ni yuqoridagi Roshid ibn Mag'omis bilan kelishmay qolganligi uchun. Keyin oxiri Iroqqa 941-yilda Usmoniylar kirib keladi. Bu paytgacha o'zi tiklanib kelganda Usmoniy xalifaligi bu yoqdan. Natijada Usmoniylar kirgandan keyin yuqoridagi Roshid ibn Mag'omis Basrani valisi o'zining valosini Usmoniylarga e'tirof etadi 945-yilda. Ya'ni portugallar bilan urushib qoldik endi. Endi Usmoniylar bilan birlashib oladi. Iroqni hokimi. Lekin Usmoniylar bilan ham aloqalari juda ko'p yaxshi davom etmadi. Chunki Usmoniylar 953-yilda o'sha Shayx Roshidni Basradan haydab yubordilar. Va to'g'ridan-to'g'ri o'zlari hukmronlik qilishliklarini e'lon qildilar Basraga. Va ahli Qatif ham Usmoniylarga tobeliklarini e'lon qildilar. Ahli Qatif ham chunki portugallardan o'zlarini himoya qilish kerak edi, kimdir qulosiga qo'shilib, Usmoniylarning qulosiga qo'shildilar 957-yillarda. Natijada Roshid ibn Mag'omis va Hurmuz shahrining hokimi yana portugallardan yordam so'radi Usmoniylarga qarshi. Demak, yuqorida Usmoniylardan yordam so'ragani Roshid ibn Mag'omis aqidadan kelib chiqib bo'lmadi u. Shunchaki siyosat bo'ldi u. Ha, endi shuning uchun mana Usmoniylar bilan kelishmay qolganda Usmoniylarga qarshi, musulmonga qarshi. Ya'ni Portugaldan yordam so'rayapti. Kofir solibiylardan. Ha, bu endi siyosat bir fohishadek narsa ekanda. Ya'ni uni iri yo'q uni. Hamma bilan ir tutib ketaveradi. Bu siyosat ham shunaqa narsa. Bu kecha bu bilan urushib yurgan bo'lsa, endi unga qarshi bu bilan birlashib ketaveradi. Kecha Usmoniylar bilan birlashib olib, Portugaliyaga urushib yotuvdi, endi Portugaliya bilan birlashib olib, Usmoniylarga urushyapti, Portugaliyalar ham yordam beraveryapti yana. 19 ta kema keldi, Portugaliyalar kemasi. Bu yuqoridagi nimaga yordamga kelyapti? Shayx Roshidga. Endi shayx deb nomlanganining sababi buni. Hozirgacha masalan Dubay amirlarini shayx deb nomlanadi-ku, bular endi o'zlaricha o'zlarini katakon degan ma'noda shayx deb nomlaydi. Bir diniy istiloh emas u shayx degani, ya'ni. Xo'p, 19 ta kema portugallar keldi. Va 19 ta kemaga qo'shib yana 200 ming jangchi keldi. Shuncha katta askar tashladi portugallar. Qatif shahriga qarab chiqdilar. Bu kimga qarshi bo'lyapti hozir? Usmoniylarga qarshi. Natijada Usmoniylar mag'lub bo'ldi. Mana nima uchun biz Usmoniylarni xalifa deymiz?
Çünkü ular İslam namıdan uruş qilgan va kufrga jang qilgan. Va mana kufr bosqinini hamma mintaqalardan, nafaqat hozirgi Turkiya hududida, hatto Iroq yerlaridan mana, Saudiya yerlari, Misr yerlaridan mana shu kufr bosqinini daf qilishga jon jahdi bilan harakat qilgan ular. Birinchi jangda xullas Usmoniylar mag'lub bo'ldi, chunki katta askar tashadi portugallar 200 mingta. Lekin ko'p o'tmasdan Qatif shahrini yana qaytib oldi Usmoniylar. 964-yilda portugallar Basraga g'azovat qilishni istashdi. Ya'ni Basrani ham o'sha Usmoniylardan olish uchun. Lekin Allohning yordamini qarang. Qattiq bir bo'ron shamol turdi shu paytda va ularda kemalarini chapparib og'darib tashladi portugallarni. Va g'azovat qila olmadilar. Alloh yordam berdi buna. Demak, Ahzob jangida shamollar bilan yordam bergan Alloh endi yana shamollar bilan yordam berdi mana musulmonlarga. Demak, agar islomga xizmat qilsa inson xolis bo'lsa, Alloh yordam beradi. Endi mag'lubiyat bo'ladi. Uhudda musulmonlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan ham mag'lub bo'lganlar. Hamma jamoatda mag'lubiyat bo'ladi. Ammo portugallar Basraga kira olmagan bo'lsa-da, Xalij arabiyini mintaqalarigacha yetib keldilar. Ya'ni hozirgi shu Birlashgan Arab Amirliklari, Dubay shaharlari bor-ku. Portugallar o'sha yillargacha yetib keldilar. Hormuz orolchasi bor, shu Iron bilan Saudiya yarim orolining o'rtasida. O'shani egalladi portugallar 912-yilda. O'zlariga yurni baza qilib oldilar. O'sha yerdan turib hujum qilish uchun Saudiyaga qaratib, ya'ni. Undan Bahraynga hujum qildilar. Va Bahraynga birinchi marta 921-yilda keldilar. Bahraynda qarasalar, o'sha paytda haligi yuqoridagi olijabr hokimlari tarqoq bo'lib yotgandi. Ya'ni hammasi bir-biri bilan urushib yotuvdi-yu qabila boshliqlari. Ana shuning uchun ular keyin Bahrayn mintaqalariga g'azovat qilishlikka qaror qildilar. Bidvardi al-Bukarki degani o'sha Portugal amirlaridan-da endi bu. Bahrayn mintaqasiga yurish qilib keldi. Bahrayndagi Manoma shahrini qamalga oldi. Bu buyruqni unga Portugal podshohi Hindistonda turgan Portugal podshohining noibi shu yuqoridagi Bidvardining amakisi buyurdi. Ya'ni ular Hindistonni ham egallagan bo'lgan. Hindistondan turib Bahrayn mintaqasiga ana shuni jo'natyapti Bidvardi al-Bukarki deganini. Va Portugal podshohiga uni bo'ysundirishlikni buyurdi. Natijada o'sha Bahrayn mintaqalariga kirib keldi portugallar va Oli Jabr oilasidan bo'lgan hokim Muqriddin Ajvadul Jabriyni o'ldirishdi. Chunki ularga bo'ysunmadi u. 921-yilda uni o'ldirishdi. Natijada Oli Jabr portugallar fikri bilan davlatni boshqaradigan bo'ldi. Egallashdi xullas, ya'ni. Har qanday hokimki agar portugallar fikridan chiqib ish qilaman desa, tezda olib tashlardi uni portugallar. Qo'g'irchoqqa aylandi. Asli kelib chiqishligi qo'g'irchoq bo'lmadi bular. Asli islomiy imorat bo'lib kelib chiqdi bular. Keyin qo'g'irchoqqa aylandi. Oli Saud ham xuddi shunday bo'lgan. Asli kelib chiqishligi Muhammad ibn Vahob bilan birgalikda Oli Saud islomiy imorat bo'lib kelib chiqdi ular. Lekin hech kimsa inkor qilmaydi, keyinchalik Britaniya, Angliyalarda qo'g'irchoqqa aylanib ketdi ular. Keyin Amerikani va hokazo. Shunday qilib Oli Jabr imorati Bahraynda mana portugallarni ray bilan ish qiladigan bo'lib qoldilar. Keyin Bidvardi al-Bukarki degan Portugal amiri bu g'alabalardan keyin Hormuz shahriga qaytdi. Keyin portugallar 928-yilda ikkinchi marta yana katta bir kuch bilan Bahraynga keldilar. Qolgan mintaqalarini ham bo'ysundirish uchun. Endi Bahrayn katta mintaqa dedik-ku. 7 ta kema bilan bosib keldilar. 400 ta jangchi bor edi 7 ta kemada. Dengizdan kelyapti, ya'ni. Va 200 ta markab bor edi. Ya'ni aravalarda endi. Antoni di Curia degan qo'mondon bilan keldilar. Va Bahrayndagi Manoma shahriga yana istilo qildilar. U yerda bombardimon qildilar. Bir qismini yakson qildilar. Va Oli Jabrdan bo'lgan haligi hokim ularga bo'ysunmayman degan Muqriddin Zomil ibn Husayn ibn Nosirni o'ldirdilar, asir olib. Va keyin G'osib ibn Zomil ibn Hilol Bahraynga hukmronlik qildi. Keyin Shayx Roshid ibn Mag'omis keldi-da undan qaytib olib qo'ydi uni. Bahraynni
Shunday qilib keyin oxiri Usmoniylar va Portugallar Xalij mintaqasida yuzma-yuz bo'lib qoldilar. Chunki mana Portugallar Qizil dengizga kirib keldilar, Arab yarim orolining janubiy qismlarini ham egalladilar, Hind okeanini orollarini ham egalladilar, Hind okeanining sohillarini va Usmoniylar bilan Portugallar yuzma-yuz jangga to'qnashib qoldi endi. Endi shu paytgacha o'rtada boshqa imoratlar turgandi-ku mana. Endi Usmoniylar quruqlikdan bu yoqda dengizdan Portugallar yuzma-yuz bo'lib qoldi. Endi tafsilotdan keyingi mavzularda o'tamiz. Hozir biz 950-yillarga qadar bo'lgan voqealarni gapiryapmiz. Davom endi o'sha Usmoniylar xilofatida o'tiladi. Bu yerda keyin jadval beribdilar bizda. Zomil Jabri oilasining Bahraynga hukmronlik qilishligi, 10 ta hokim almashganligi haqida buni yuqorida o'tdik. Endi Umman davlati haqida. Umman bu mana Saudiya yarim orolini janubiy mintaqasidagi davlat. Dubay Imorat Birlashgan Arab Amirliklarining yonidagi shu janubidagi davlat. Ya'ni Iordaniyada ham Amman degan davlat bor-da, u emas. Amman degan shahar bor Iordaniyada. Iordaniya ham poytaxti. U emas, bu Umman, ya'ni pastdagi davlat. Yamanning yonida xullas. U joylarda tarixdan qarasak, birinchi Banu Umayya zamonida xavorijlik rivojlangandi. Ularda Abdulloh ibn Ibos degan 86-hijriy yilda vafot etgan shaxsning aqidasi tarqagandi, Ibosiylar mazhabi, xavorij bular. Haligacha bor. Umon davlati haligacha shu Ibosiy. Lekin u xavorijlikdan asar ham qolmay ketgan ularda. U nomiga Ibosiy bo'lib qolgan. Ya'ni murji bo'lib ketgan o'zlari demoqchimiz. Ammo Banu Umayya davlati yiqilgandan keyin Julandi ibn Mas'ud degan kishiga o'sha Umman mintaqasining hokimi qilib bayat berildi. Hijriy 135-yillarda. 135-yillar. Lekin bu paytda Abbosiylar davlati tiklanib chiqdi. Abu Abbos Saffoh chiqdi, birinchi xalifasi Abbosiylarni. O'sha Umman shahridagi katta hokimi Julandini o'ldirdi va Abbosiylarning nufuzini tarqatdi Umman shaharlariga ham. Keyin Abbosiylardan Harun Rashid zamonida Ummanliklar Muhammad ibn Affonga o'zlariga imom qilib bay'at berdilar. Oradan 2 yil o'tgandan keyin Voris ibn Kabga bay'at berdilar. Keyin Harun Rashid bir guruh askar jo'natib Umman shahrini o'zining hukm ostiga bo'ysundirdi. Lekin bu bo'ysundirishga muvaffaq bo'lmadi deyapti. Ya'ni bo'ysundirishga harakat qildi Harun Rashid. Sahar shahrini yaqinida Harun Rashidning askarlari mag'lub bo'ldi va qo'mondoni Abbosiy Isa ibn Jafar asir tushdi. Harun Rashid ahli Ummonni shavkatini sindira olmadi. Ya'ni Abbosiylar ham to'liq bo'ysundira olmadi Umman shahrini o'ziga. Chunki xavorijlar juda qattiq aqida bilan urushardi ular. Keyin Qormatiylar Umman shahrini g'alaba qilishga 2 marta harakat qildilar. Abu Sa'id al-Junnabi zamonida. Lekin ular ham unga erishmadi. Umman shahrini Qormatiylar ham bo'ysundira olmadi. Va yuqorida aytganimizdek Abbosiylar ham Ummonga hukmronlik qila olmadi. Natijada Ummonliklar islomiy xilofatdan ajralganliklarini e'lon qildilar. Ular o'zlaricha o'zlaridan o'zlariga imomlar tayinlandilar, xavorij boshliqlar. Ammo xavorijlarga ham inqilob qilar, boshliq imomlariga ham inqilob qilardilar. Bir ob tashlanardi, yangisi ixtiyor qilinardi. Oxiri borib xavorijlik xalifaligi ham merosga aylanib qoldi ularda. Avvalgi zamonlarda o'zlaricha ular meros mumkinmas deb, ya'ni xalifalikni meros qilish saylardi xalifalarda, keyinchalik ularda ham meros bo'lib ketdi xalifalik. 6-hijriy asrlardan keyin. Oli Nabixon degan oila keldi Ummon mintaqasiga hokim bo'lib 543-yillarda. Shundan keyin Oli Nabixon oilasining nufuzi tarqala boshladi. Ular Afrikaning sharqiy mintaqalarigacha, ya'ni hozirgi Efiopiya davlatlarigacha yetib bordilar. Va Bata shahrida hattoki o'rnashdilar Afrikadagi 597-yilda. Va Oli Nabixon oilasidan Qohton ibn Umar degani chiqdi, eng kuchli hokimlaridan. 670-yillarda chiqdi. Keyin oxiri Oli Nabixon oilasi ham zaiflashdi. Va Ummon sohillari
Hurmuz mamlakatiga bu ishni boshladi. 8-hijriy asrlarning boshida. Hurmuz mamlakati bu mana Irondagi mamlakat. Keyin Mo'g'ullar g'azoti boshlangandi endi bu paytda. Hurmuz shahrini, qadimiy shaharni yakson qilgandi Mo'g'ullar. Hurmuz ahli Jarvun oroliga ko'chib ketdilar keyin, Mo'g'ullardan qochib. Keyin o'sha orolchani Hurmuz shahrini aholisi yerga ko'chib kelgani uchun Hurmuz orolchasi deb nomlana boshladi. Tijoratlar juda rivojlandi u shaharda, orolchada. Keyin shundan keyin Hurmuz mamlakati tashkil topdi. Ular o'zini yonidagi davlatlarga nufuzini yoya boshladi, Bahrayn, Umon shahriga qadar. Mashhur sayohatchi Ibn Battuta rahimahulloh o'sha Hurmuz hokimlari bilan ko'rishganliklarini zikr qilganlar, Qutbuddin Tamuhtun ibn Turonshoh degani bilan ko'rishganliklarini e'lon qilganlar 730-732 yillarda. Keyin bu Hurmuz davlati ham zaiflasha boshladi. Uning podshohi Bahrayn amirlaridan yordam talab qildi. Saltanatga inqilob qilmoqchi bo'lgan o'sha Hurmuz oilasidan bo'lgan amirlarga qarshi Bahrayn hokimlaridan yordam talab qilardi. Sulton Sirg'al ibn Nurshoh Hurmuzning hokimi Bahrayn amiridan yordam so'radi. O'zining ukasiga qarshi, unga taxt talashayotgan ukasiga qarshi. 880 yillarda. Keyin Bahrayn amiri Ajvad ibn Zomil Umonni egalladi. Uning amiri Sulaymon ibn Nabahondan 893 yilda Umon shahrini olib qo'ydi. Shunday qilib Nabahoniylar oilasi nihoyasiga yetdi. Ular o'zi zaiflashib ketgandi, Hurmuz shahriga bo'ysunardi uni, yuqorida aytganimizdek. Va Umon shahriga Hurmuzliklar o'zlari tarafidan hokim qo'ydilar, Umar ibn al-Xattob al-Iboziy, xavorij bu ham. Umar ibn al-Xattob degan endi o'zini Umar radhiyallohu anhu ismiga o'xshatib ism qilgan. Aslida Iboziy xavorij odam. Ammo Umon shahrining ichki mintaqalari, Nazva mintaqalari u yerlarda o'sha Iboziy amirlar saylanardi. O'rtalarda ko'p ixtiloflar bo'lardi, bir imom olib tashlanib, uniga boshqasi kelardi. Xullas, xavorijlar ham bir-biriga bo'ysunmagan. Keyin Sulaymon ibn Nabahon keldida, yoki Nabahoniylar oilasining oxirgi amirlaridan. U imom Abul Hasan ibn Abdussalomga qarshi chiqdi va Umon shahrini egalladi. Lekin 906 yilda olib tashlandi, uning o'rniga Muhammad ibn Ismoil Xarrusiy qo'yildi. Bu ham o'sha Iboziy amirlaridan. 942 yilgacha hokim bo'lib qoldi u. Uning zamonida portugallar Umon shahriga ham g'azotni boshladilar. Bahraynni olib qo'ygandek, portugallar Umon shahriga ham harakat qildi. Bular niyatni aytdi-ku, portugallar maqsadi aslida to'liq Saudiyani egallash bo'lgan. Makka Madinagacha hatto. Keyin undan keyin Abdulloh ibn Muhammad keldi. Yuqoridagi Muhammad ibn Ismoil Xarusiyning o'g'li. Bu ham 969 yilda vafot etdi. Va keyin yana o'sha Nabahoniylar oilasiga kuch qaytdi. Ularda bir sultoni Sulton Muhammad Muhsin ibn Sulaymon chiqdi. 972 yilda vafot etgan va Nazvo shahrini egalladi. Imom Barakot ibn Muhammad zamonida, undan keyin uning o'g'li Muzaffar keldi, uning ukasi Falah keldi. So'ngra ishlar Sulaymon ibn Muzaffarga qaytdi. U Umon shahrini o'ziga bo'ysundirdi va 1019 yillarda vafot etdi. Undan keyin uning amakisi Aror ibn Falah qoldi va 1024 hijriy yillargacha davom etdi va uning o'rniga Muzaffar ibn Sulaymon qoldi. 2 oy bo'ldi uni davlati, so'ng u ham vafot etdi. Keyin undan keyin Ya'orobiylar davlati tiklanadi. Ularda keyin hali yana o'sha Usmoniylar tarixida o'rganamiz. Hozir xullas biz o'sha 1000 yilgacha bo'lgan tarixda o'qiyapmiz, ya'ni. Mana shu Umon davlatining tarixi. Haligacha Iboziylar mana Umon davlatida qarasangiz, haligi salla kiygan, sariq kiyimlar kiygan Iboziy mazhabidagi shu amirlar haligacha hukmronlik qiladi yo'lda. Lekin aytdik, ular tog'utga aylanib ketgan, murjiga aylanib ketgan. Umuman haligi kofirlar yoki murtadlar degan gaplar ularda istilohda qolmay ketgan.